Assalomu alaykum. Kanalimiz a'zolari, sizlar bilan 2023-yilda tibbiyot oliygohlariga kirish imtihonlarida tushgan bir testni tahlili bilan tanishib chiqamiz. Xo'p, ushbu testda bizga gazlar berilyapti, vodorod va kislorod, ularning massalari teng ekanligi ma'lumot berilgan, chunki x gram ikkalasi ham va aytibdiki, vodorod gazining hajmini y litr, siz esa kislorodning hajmini topishlik to'g'risida, demak, savol qo'yilgan. Bundan ko'rinib turadiki, agar ikkalasi ham og'irliklar teng bo'ladigan bo'lsa, mana vodorodning molar massasi 2 gram molga teng, hop, kislorodning molar massasi esa 32 gram molga teng. Endi agar ikkalasini ham og'irligini teng deb oladigan bo'lsak, keling 32 gram kislorod olamiz. Demak, buning uchun 32 gram vodorod ham olishligimiz kerak. Vodorodni molar massasi 2 ga bo'ladigan bo'lsak, 16 mol ekanligi kelib chiqadi. Endi bu yerda hajm masalasi bo'yicha ko'riladigan bo'lsa, vodorodning hajmi 16 Vm ga teng, ya'ni 16 ni 22 turi ko'paytirilganda chiqadigan qimmatga teng bo'ladi. Endi xuddi shu massadagi kislorodimiz esa mana 32 gram kislorod bo'ladigan bo'lsa, bu esa 1 Vm, ya'ni 1 molar hajmga teng bo'ladi. Umumiy oladigan bo'lsak, agar men buni y litr deb oladigan bo'lsam, mana bu kislorodning hajmi esa aynan y ni 16 ga bo'lingan demak. Ko'ryapsizki, mana bu proporsiyamizdan kelib chiqyapti. Xuddi shu javobni tanlab olamiz. Bizda to'g'ri javob D. Agar siz kimyo fandan bilimlaringizni oshirmoqchi bo'lsangiz, bizni YouTube kanalimizga a'zo bo'ling va bu yerdagi videolar orqali o'z bilimlaringizni oshirib boring.